Hay sen kın çeşirin, sözlerin şun çeşirin. Erkek ayım, yüzü hayım, kızal ağım. Kul sen gün deşirin, külginde bal yeşirin. Kanı canım, manı canım, kızal ağım. Hayatım da çırağım, kızım nuru karağım. Yüreğimde medar yakşıyam sallar kızal ağım. İki nurli yanağım, sözü şirin kaymağım. Dilim sen bir humar yakşıyam sallar kızal ağım. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz o'zi Ravot mahallasiga tashrif buyurganmiz, Pastdarg'om tumani. Bu yerda Mubina oyini ilk yoshlari, bir yoshlari bilan tabriklab qo'yamiz. Muslim akamni, Pokiza opamni farzandlari bo'lgan Mubina oyini tabriklaymiz. Ularni tabriklab, xolajonlari Rossiyadan Norbey xolam, Pokiza opamni xolalari, Pokiza opamni akalari Fariz akam, Islom akam, Ilg'or akam, Nodira opam nomlaridan tabriklab qo'yamiz. Rossiyaning alangali salomlarini Samarqandni Ravot mahallasiga yetkazib qo'yamiz, ketdik. Madar yaxshiyam sarvar qizalog'im, ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech. Men hurmat va ehtiromlar bilan bugungi kechamizning qahramoni bo'lgan, bugungi kechamizning malikasi bo'lgan Mubina oyini tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun Mubinaga olis o'lkalardan jon jigarlari, mehribon xolajonlari, tog'ajonlari alangalik salomlar, sog'inchli salomlar aytib yuboradilar. Qolaversa Pokiza opa sizni xolajoningiz Norbey xolam, qolaversa akajonlaringiz Fariz akam, Islom akam, Ilg'or akam, qolaversa opajoningiz Nodira opam nomlaridan bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmiz. Birinchi galda albatta Mubina oyini bir yoshlari, ya'ni ilk yoshlari bilan tabriklab, mana shu ajoyib bo'lgan velosipedchilar berib yuborganlar, qo'llar bo'sh bo'lsa guldiroz qarsaklar bilan qabul qilib olasiz albatta. Tavalluda yo'llari, tug'ilgan kunlari, bir yoshlari muborak bo'lsin, birinchi bahorlari muborak bo'lsin mehribon qizaloqqa. Albatta kelajakda mana shu Muslimbek aka sizga, Pokiza opa sizlarga ajoyib xizmat qiladigan, o'zingiz o'ylagandek farzand bo'lib yetishsin. Olis o'lkalardan xolajonlari o'ylagan barcha yaxshi tilaklariga yetishib yursin, har doim sog'u salomat bo'lsin. Ota onasiga xizmat qiladigan, katta onajonlarga, bobojonlarga xizmat qiladigan ajoyib bo'lgan qizaloq bo'lsin deb dunyodagi barcha yaxshi tilaklarni albatta tilab yubordilar. Qolaversa Pokiza opa siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalar berib yuborganlar, Norbey xola, Nodira opa nomlaridan qabul qilib olasiz guldiroz qarsaklar bilan birgalikda. Qizingizni, qizalog'ingizni tug'ilgan kunlarda sizlarga ham muborak bo'lsin. Birgalikda albatta chiroyli munosabatlar qiling. Yuzingizdan, ko'zingizdan tabassum arimasin. Qo'tib qo'ydingiz o'zi. Qo'tib qo'ydingiz deyman. Mayli, tavallud ayyomlari muborak bo'lsin. Qachon katta bo'lib o'zi biladigan bo'lsa videolarni ko'rsatasiz. Sizdan xursand qilishga, sizni tabriklashga kelganda siz yig'lagansiz deb albatta esdalikka qoladigan bo'ldi. Hammasi tarixlar va rahbarlarga muhrlanadigan bo'ldi. Sog'u salomat bo'lsin, katta qiz bo'lsin. Kelajakda xalqimizga, vatanimizga xizmat qiladigan ajoyib qizaloq bo'lib yetishsin. Mayli, men uzoqroqdan ajoyib bo'lgan dilxorlarni o'qib beraman. Albatta Norbey xolam aytdilarki, mani jiyanimni dargohlarga tashlab buyursangiz, barcha yaqinlarim, mani singillarim, jon jigarlarim shu yerda bo'ladilar. Barchalarga ajoyib bo'lgan telefonlarni man yozib beraman. Albatta shuni o'qib yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganlar. Agar albatta xonadon sohiblari qarshi bo'lishmasa, man shuni o'qib yetkazib qo'yaman. Uzoqlarda bo'lsak ham mayli, dillar yaqin, mehr tubayli. Nasib aylar yaxshi kun hali, qiyomatli tutilganimsiz. Olisdagi yaqinlarimsiz. Kelevat o'tmasdagi shamlarni yoqib bering, chiroyli turib to'plab o'chasin, albatta xursandchilik bo'lsa yaxshida. Yo'q, shamlarni yoqib bering, yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar bilan birgalikda albatta. Mana.
Marhamat, shamlarni bir yerlikda albatta Muslim aka, Fotija qo'llab yerga qo'llab-quvvatlab qarashib turasiz. Buni qursak qilamiz deb qaror qo'ydik. Mayli, klipda chiroyli qilib rasmlarga olib qo'yaylik, albatta esdalikka qoladigan bo'ladi. Tarixlar varaqlarga muhrlab qo'yaylik. Ham esdalikka qoladi, qolaversa olisdagi yaqinlarga yuboramiz. Marhamat, barchani fotosessiyaga taklif qilaman, albatta qizalog'imiz keroq kelishadi. Marhamat.